بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد طه الأمين. لله تعالى الله رضاليه اوچون بو دنيادا بارچاغا اخرتتا اسا فقط مسلمانلارغا رحملي الله اسمه بلان. الفتاوى التاترخانية عجائب فتوى كتابه، بو فتوى كتابه دا 33 mingdan ortiq dini masalaga javob bor. Kitobut tahorati, tahorat, poklik, ozodalik kitobi. Qila fil mudmarati, at-tahoratu fil lug'ati an-nazofat. At-tahoratu fil lug'ati an-nazofat. Birinchi masala, tahorat so'zi arab tilida nazofat, poklik, tozalik degan ma'nolarni anglatadi. Bu haqda Al-Mudmarat degan kitobda aytilgan. Wa fi shar'i ibaratun an ghasli a'dha'in makhsusatin bi sifatin makhsusatin. Tahorat so'zi Islom shariatida, Islom huquqshunosligida tahorat a'zolarini maxsus sifat, ya'ni ko'rinish, tartib bilan yuvish degani ekan. Demak, tahorat so'zini Islom huquqshunosligidagi, shariatdagi ma'nosi tahorat a'zolarini maxsus sifat, maxsus ko'rinish, maxsus tartib bilan yuvish degan. Bu haqda ham ayni Al-Mudmarat degan kitobda aytilgan. Qila fil xulosati i'lam bi anna at-tahorata shartu jawazi as-salat. Ikkinchi masala, bilib oling ey aziz birodarim, tahorat bu namozni to'g'ri bo'lishligini ta'minlovchi shartlardan bittasi. Bu haqda Xulosatu al-Fatawa degan kitobda aytilgan. Wa hiya ala darbayn: tathirun najasati al-hukmiyyati va tathirun najasati al-haqiqiyyati. 3-chi masala, namozni to'g'ri bo'lishini ta'minlovchi tahorat, ya'ni poklik ikki turga bo'linadi. Birinchisi hukmiy, najosatdan poklanish, ikkinchisi haqiqiy, najosatdan poklanish. Bu haqda ham aynan Xulosatu al-Fatawa degan kitobda aytilgan. Ammal haqiqiyyatu fa hiya at-tahoratu 'anil najasati haqiqatan wa hiya anwa'un thalathatun: tahoratu al-badani, tahoratu ath-thawbi, tahoratu al-makan. 4-chi masala, haqiqiy najosatdan poklanish bu haqiqatan ham, rostdan ham, chindan ham najosatdan poklanish, toza bo'lish degan. Haqiqiy najosatdan poklanish 3 xil bo'ladi, 3 xil ko'rinishda bo'ladi. Birinchisi, namozxonning gavdasi, badani, tani najosatdan toza bo'lishi, pok bo'lishi. Ikkinchi, namozxonning kiyimi ham najosatdan toza bo'lishi kerak. Uchinchisi, namoz o'qiydigan joy najosatdan xoli, najosatdan toza bo'lishi kerak. أما الحكمية فهي الطهارة عن النجاسة حكما. 5-chi masala, hukmiy najosatdan poklanish bu haqiqatan ham najosatdan hukm bo'yicha toza bo'lish, najosatdan hukm bo'yicha pok bo'lish degan. Wa hiya ala naw'ayn: tathiru najasati al-hadathi wa huwa al-wudu' wa tathiru najasati al-janabati والحيض والنفاس وهو الغسل، لكن التيمم يقوم مقامهما عند الضرورة كذا في محيط البرهاني. Endi hukmiy tahorat ikki xil turga bo'linar ekan. Hukmiy tahorat bu ikki xil turga bo'linar ekan. Bu 6-chi masala, tahoratsizlik holatidan poklanish, ya'ni tahorat olish. Chunki tahoratsiz inson namoz o'qiy olmaydi, Qur'onni ushlab o'qiy olmaydi, Ka'bani tavof eta olmaydi. Demak, u hukman mana shu ibodatlarni o'tay olmaydi. Masalan, tahorati yo'q inson namoz o'qiy olmaydi. Demak, namoz o'qishligi uchun avval u nima qilish kerak? Tahorat olish kerak. Tahorati yo'q inson Qur'onni ushlab o'qiy olmaydi,
Qur'onni ushlab qo'liga olib o'qishligi uchun nima qilish kerak? Tahorat olish kerak. Demak, shunaqa bir diniy ibodatlar maxsus hukmlarni talab qiladi. Agar shuni qilsang, ana bemalol sen bu ibodatlarni o'tay olasan. Tahorating yo'qmi? Tahorat ol, ana undan keyin namoz o'qi. Demak, bir ibodat nimani talab qilyapti? Tahoratni talab qilyapti. Demak, bu hukm. Ikkinchi, janobat, junublik, ya'ni g'usulsizlik holatidan, hayz va nifos holatlaridan keyin yuvinish, g'usul qilish ham bu hukmiy tahorat deyiladi. Inson masalan ahli oilasi bilan jinsiy aloqa qildi, demak uni g'usli yo'q. Demak u inson yuvinish kerak. Uni katta tahorati yo'q, ya'ni g'usli yo'q. G'usl oladi, ana undan keyin tahorat oladi, ana undan keyin namoz o'qiydi. Endi g'uslsiz masjidga kirib bo'lmaydi. G'uslsiz Qur'onni ushlab bo'lmaydi. G'usl kerak. G'usl oladi inson, agar tahorati buzilib qolmasa. Ana o'sha g'usldan oldin baribir yengilgina tahorat qilib, g'usl qilib, keyin bemalol masjidga ham kirib namoz o'qiydi, bemalol Qur'onni ushlay oladi. Shunga o'xshab mana ayollarda har oyda keladigan hayz qoni. Hayz qoni tugagandan keyin ayol kishi albatta g'usl quyunish kerak, chunki namoz o'qish kerak. Qur'onni qo'liga ushlab o'qishlik uchun baribir katta tahorat, avvalambor g'usl kerak. Undan keyin mana kichkina tahorat kerak. Nifos qoni. Ayol kishi farzand topgandan keyin, bolani dunyoga keltirgandan keyin albatta uni ichidan qon chiqadi. Mana shu nifos qoni tugagandan keyin ayol kishi baribir g'usl quyish kerak. Demak, bu hukm kelyapti. Mana shu holatlardan keyin g'usl qilishlik bu hukman talab qilinadi. Zarurat holatda tayammum tahorat va g'uslni o'rnini bosadi. Bu haqda Al-Muhitu Al-Burhani degan katta fatvo kitobida aytilgan. Al-Muhitu Al-Burhani kitobining muallifi Buxorolik olim. Bu kitob turli bosmaxonalarda turli hajmda, ko'lamda chiqyapti. Masalan, Darul Kutub al-Ilmiya degan bosmaxonadan 9 jildda chiqqan. Lekin endi Pokistonda chiqqan Idoratu Ulumil Qur'onda 26 tomli kitob. 20 tomdan ortiq katta kitob. Ajoyib kitob. Al-Muhita al-Burhani nimasi bilan ajralib turadi? Muallif bunda Imom Muhammad Hasan ush-Shaybaniyni 6 kitoblariga ko'proq tayangan. Hanafi mazhabidagi kitoblar birinchi o'rindagi kitoblar bor. Oliy maqom kitoblar bu. Imom Muhammad Hasan ush-Shaybaniyni 6 kitobi, Imom Abu Hanifani kitobi, Abu Yusufni kitoblari, lekin asosan Imom Muhammadni 6 kitobi: Al-Jami' as-Sagir, Al-Jami' al-Kabir, As-Siyar as-Sagir, As-Siyar al-Kabir, Al-Asl yoki Al-Mabsut deyishadi 5-chi kitob, undan keyin Az-Ziyadat. Mana shu 6 kitob Hanafi mazhabining poydevori hisoblanadi. Mana shu 6 kitobni muxtasari bor. Imom Al-Hakim al-Shahid degan inson yozgan, u kitobning nomi Al-Kafi fi al-Furu'i al-Hanafiyyati. Al-Kafi fi al-Furu'i al-Hanafiyyati. Al-Kafi fi al-Furu'i al-Hanafiyyati kitobining muallifi Buxoroni hokimi bo'lgan. Juda ham kuchli diniy olim. Allohu azza va jalla shariat ilmlarini chuqur, mustahkam, xolis o'rganishlikda barchamizga nasib qilsin. Alloh barchamizdan rozi bo'lsin. Barakallohu fiykum.